Assalamu alaykum. Qadirli yurtdoshlar, shu ko'rib turgan Jiguli'ning 06 va Rent avtomobili sotiladi. Egalarindan Vit House'dagi Ağabey dostumuz kelgan, ikkisi ham sotiladi, xudo xolosa. Egadan Gentra geldi, bo'lsak, Gentramiz 2023 yil avtomat korobka. Tonirovka urilib turibdi, lekin ruxsat yo'q. Mana avtomat korobka. Bu yerda depol tashlab turibdi. Xo'sh, yurganiga keladigan bo'lsak, yurgani 11 ming kilometr yurib turibdi, o'zini yurgani. Mana. Paket mashinada degan bo'ladi. Narxi 197 million aytilib turibdi, kelishib qaytib beriladi, ozroq tushib beriladi. Variantlar yo'q buna. To'liq naqta sotiladi. Jiguli'ga keladigan bo'lsak, Jiguli 06 imiz 91-yil ekan. 91-yil. Motor ham Rossiyadan kelib, toza tozalab turgan motorini. Qishdan 1 kil turganda yanadi dedilar. Yana radiatorlari, akkumulyatorlari hammasi toza. Ham yeri shum yurul turibdi, shum izolyatsiyalar. Senga. Ajoyib deb düzülüp turgan mashin. Mehr berilib. Canavar. Nasıl beradi? İlinlerde açıl abi. Aynen. Bak, emmeri. Emmeri şun görülüp hop taza durgan mashin. Bu iş full. Salondan taza çıkan indi tuttuk canavar. Muhabbet verilgen mashin bu. Aynen. Balolaran taza, hammasi ajoyib. Narxi 38 million aytilib turibdi. Kelishadan yeri bor. Buni variant ham beriladi. 20-25 million bo'lsa beriladi. Qani turib beraylikka. Mana. Haydidon odam bo'lsa mehr berib zo'r beradi. İçib çekib aydan odam bo'lsa degan. Ha. Ekranlar telefon nomerini qoldirib qo'yaman. Bemalol mashinamiz kelib, ko'rib, kelishib osonlar bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha yetkazgan vaqtingizga rozi bo'linglar.